avtomobil 111. hurmatli mijozlar ishlarimiz davom etadi hammaga salom bu nima narsa bu malibu 2 bor premium lux klassdagi premier eng full fullovi komplektatsiyadagi eng kuchli borina malibu 2 borlarimiz kelgan hurmatli mijozlar bu tayyor i turibdi bo'lgani kelasizlar ustanoka iltirasizlar ketasizlar boshqalarda bunday tayyor variantlar yo'q Bize yine taşıttaki en güçlü numar adim bulan ustalara zatrip tayradı ve kek kopmuz yine. Kobalt centrağa tayraları bayne. Naliçi de en zorlarına kek kopmuz yine. Hazır bize kette proyek başlamamız. Düm kette proyek. Üç gün doğumunda yine iş kobaltını. Öte skromlu yuvarlattı işimiz. Bu kobaltımıza klientimiz geldi. Bana fakat ve fakat sıfat dedi, sıfat dedi bir şey yaparsan yine bol dedi, Maşını kilitini verdi, gitti bol Gerek neselerini açtı. İyi, huda kalasa yine işi maşini ağzı yine ucu pol, ni hem de işe başlangıç. Hürmetli müzazla, köpçülük negatifçi, göralmıydı olan haterla bak. Şu köpçülük atadısıyla ne için mali bu iki bağır, mali bu iki rol komisla Səbəbi, da. Sebabı, bize de evvel huda, asartimi dümgüçlü, imkanat hem mersi getirdi. Prostu, talab va taklif deydi biznesda taklif bizadan bor avvaohida любой narsani bitirib bilamiz lekin talab kam har kim imkoniyati bo'ladi o'zini imkoniyatiga qarab hamma narsa ishlataveradi misol uchun xeyterlar yozadi sizlar quru shun narsalarni qo'yasizlarmi osha tuningmi yana bir narsami na shu mashinada ko'rasizlar tuning daam namakanligini o'ta скромный четкий narsara ishlaymiz xullas bizani ko'rib boasizlar

xudo xolosa kliyentlarimizni ishonchini oqlashda davom etadi Bizga rahmat klientimiz yana shu hammayerni ko'rgan iminni shu bizning brendimizga ishonib kelgan xudo xolosa biz shu brendni hech qachon obro'sini to'kmagan holda yana shu avtomir 111 yuz o'n bir degan do'konimizni avvaloxudo sifat bo'yicha xudo xolosa qo'limizdan gancha qattiq nazorat olib turibmiz xudo xohlasa kelasizlar hamma ishlaringizni kонкрetnоchioylib bitirib beramiz bizlani kuzatib yuringlar bizarni ashaddiy muxlislarimizga katta rahmat xeyterlar rasa agar yoqmasa bizani ko'rib yoqmasa chiqib ketinglar bizani gruppadan iltimos o'ran negativ bo'larda bo'lmas gaplar bizlarga kerak emas bizarni maqsadimiz shu tuning sohasini umuman shu mashin toza mashinaodamlni yaxshi niyatda ishlarni bitirib berish niyatida biza shu biznesni yo'lga qo'yganmiz qo'limizdan kelgancha bor imkoniyatimizni solib ishlab turibmiz xudo xohlasa bizani kuzatib bo'yinglar bizani ashaddiy muxlislarimizga katta rahmat deyman ko'rolmaydigan xeyter esa insof tilab qolaman hammaga omad